Assalomu alaykum. Yoshlar TV radio kanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Assalomu alaykum. Efirda yangi davr. Xabar berib borayotganimizdek, bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Qirg'izistonga amaliy tashrif bilan bordi. Manas xalqaro aeroportida davlatimiz rahbarini Qirg'iz Respublikasi Vazirlar Mahkamasi raisi, prezident administratsiyasi rahbari Aqilbek Japarov va boshqa rasmiy shaxslar kutib oldi. Qirg'iziston poytaxti mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlat rahbarlari kengashining navbatdagi majlisiga mezbonlik qildi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. Davlatimiz rahbarini Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov kutib oldi. Qirg'iziston prezidenti raisligida o'tgan sammit ishida shuningdek Ozarbayjon, Belarus, Qozog'iston, Rossiya Federatsiyasi, Tojikiston, Turkmaniston prezidentlari va MDH bosh kotibi ham qatnashdi. Kun tartibiga muvofiq mustaqil davlatlar hamdo'stligi doirasidagi ko'p qirrali munosabatlarning holati va istiqbollari yuzasidan fikr almashildi. Amaliy hamkorlikning dolzarb masalalari muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari o'z nutqida hamdo'stlik doirasidagi o'zaro manfaatli hamkorlikni yanada kengaytirish bo'yicha qator tashabbuslarni ilgari surdi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlarining yetakchi tahlil markazlari va ekspertlarning konferensiyasini tashkil etish. Tashkilot makonida istisno va cheklovlarsiz to'laqonli erkin savdo hududi ni shakllantirish, tovar ayirboshlashda mavjud mexanizmlarni samarali ishga solish, energetika va oziq-ovqat sohalarida hamkorlik qilish, iqtisodiyotning tegishli tarmoqlarida ilg'or texnologiyalarni joriy etish va kooperatsiyani kuchaytirish, hududlar aro hamkorlikni faollashtirish bo'yicha yo'l xaritasini tayyorlash, global iqlim isishi oqibatlariga qarshi kurashishda sa'y-harakatlarni birlashtirish shular jumlasidan. Sammit yakunida mustaqil davlatlar hamdo'stligi doirasidagi hamkorlikning ustuvor yo'nalishlari bo'yicha qator bitim va qarorlar qabul qilindi. Nufuzli forumning yana bir muhim voqeasi O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevga do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va ko'p qirrali hamkorlik munosabatlarini mustahkamlashga qo'shgan ulkan hissasi uchun tashkilotning oliy mukofoti Mustaqil davlatlar hamdo'stligi faxriy nishonining tantanali topshirilishi bo'ldi. Davlatimiz rahbari Mustaqil davlatlar hamdo'stligi sammiti doirasida Belarus Respublikasi prezidenti Aleksandr Lukashenko bilan uchrashuv o'tkazdi. Muloqotda ikki tomonlama munosabatlarning dolzarb masalalari muhokama qilindi. Davlat rahbarlari savdo-iqtisodiy va gumanitar hamkorlikning yanada kengaytirish bo'yicha o'zaro muvofiqlashgan choralarni ko'rish, jumladan hukumatlararo komissiyaning navbatdagi yig'ilishi, hududlar forumi hamda O'zbekiston va Belarus yetakchi oliy ta'lim muassasalari rektorlarining uchrashuvini tashkil etish muhimligini qayd etdilar. Uchrashuvda shuningdek mustaqil davlatlar hamdo'stligi va boshqa xalqaro tuzilmalar doirasidagi hamkorlik yuzasidan fikr almashildi. Tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda ham tanishtirib boramiz. Xabar berib borayotganimizdek, mamlakatimiz ilk bor Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari kengashi yoshlar kengashi yig'ilishining 6-chi sammitiga mezbonlik qilyapti. Mazkur nufuzli tadbir 37 xorijiy davlatdan 500 dan ortiq yoshlar, tadqiqotchilar, olimlar, ijodkorlar, ekologlar va ijodiy sanoat vakillari hamda volontyorlarni bir maydonga jamladi. Jarayonlardan muhbirimiz xabar qiladi. Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengashi yoshlar kengashining 6-chi yig'ilishi 2-chi kunida tashkil etilgan O'zbekiston Rossiya yoshlar forumida O'zbekiston Respublikasi Yoshlar siyosati va sport vazirligi mutasaddilari, xorijiy va mahalliy ekspertlar hamda 70 nafarga yaqin o'zbekistonlik va rossiyalik yoshlar ishtirok etishdi. Unda O'zbekiston Rossiya o'rtasida yoshlar siyosati sohasida hamkorlik istiqbollari, O'zbekiston Rossiya davlat yoshlar siyosatining xususiyatlari, ko'ngillilik bu salohiyatni ochish va yoshlarni barqaror rivojlanishi va mamlakatlar o'rtasida do'stlikni mustahkamlash yo'lida birlashtirish platformasidir. O'zbekiston Respublikasi yoshlar siyosati salohiyatini ta'lim va fan sohasida innovatsion loyihalar prizmasida mustahkamlash mavzularida taqdimotlar tinglandi. Mazkur forumga taklif etishganidan juda ham xursandmiz. 2 kun davomida istiqbolli loyihalar, seminar-treninglar ikki davlat o'rtasidagi yoshlar uchun qiziqarli o'tmoqda. Fan, ta'lim, tadbirkorlik yo'nalishida tanlovlar o'tkazish borasida o'zaro hamkorlikni yanada rivojlantirishga kelishib oldik. Forum doirasida yoshlar siyosati borasidagi kelgusi rejalarimizni ham belgilab oldik. Kunning ikkinchi yarmida O'zbekiston-Qozog'iston ikkinchi yoshlar kongressi o'z ishini boshladi. Unda ham yoshlarga oid muhim masalalar o'rtaga tashlandi. Aytishimiz kerakki, mazkur kongressda o'zbek va qozoq yoshlarining munosabatlarini yaxshilash borasidagi fikr-mulohazalar tinglandi.
iki mamlakat yoshlar tashkilotlari, yoshlarimizni jamoatchilik bir tashabbuslari, iki mamlakat volontyorlari, faol, bilimli yoshlar o'rtasida do'stlik aloqalarini yanada rivojlantirish va shu orqali iki mamlakat yoshlari uchun ham foydali, manfaatli, qiziqarli loyihalarni hamkorlikda amalga oshirish, samarali tajribalarni o'rganish va hamkorlikda manfaatli, qiziqarli loyihalarni amalga oshirishdan iborat. Bir so'z bilan aytganda, Samarqandda bo'lib o'tayotgan Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari bo'yicha kengashi yoshlar kengashining 6-chi yig'ilishi doirasida barcha tadbirlar nafaqat mintaqa yoshlari, balki butun dunyo yoshlari bilan bog'liq bo'lgan ko'plab masalalar hamda jahon yoshlari o'rtasidagi do'stona munosabatlarga xizmat qiluvchi chora tadbirlar muhokamalar markazida bo'ldi. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar. Poytaxtimizda xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining navbatdagi sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda bir nechta masalalar muhokama etildi. Xususan Toshkent shahri jamoat xavfsizligini ta'minlash, xotin-qizlarni ta'ziq va zo'ravonlikdan himoya qilish, sog'liqni saqlash tizimida olib borilayotgan ishlar va yana bir qancha muhim mavzular xalq deputatlarining diqqat markazida bo'ldi. Gulnora Qoraboyeva lavhasi aynan shu haqda. Mamlakatimizda tazyiq va zo'ravonlikka uchragan ayol qizlarni himoya qilish borasida samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Bunday holatlarning oldini olish maqsadida hatto himoya orderi ham berilmoqda. Shunga qaramay tazyiq va zo'ravonlik qilish holatlari uchrayapti. Deputatlar dastlab Toshkent shahar hokimi o'rinbosarining xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi hisobotini tinglashdi. Unda keltirilishicha joriy yilning 9 oyi davomida bunday holatlar o'tgan yilgiga nisbatan 941 tagaga kamaygan. Ammo tazyiq zo'ravonlik oilada ko'paygan. Turmush qurmaganlar orasida ham, sobiq eri tomonidan, ya'ni ajrashgan oilalar tomonidan ham mana shunday tazyiq zo'ravonliklarni holatini tahlil qilish mumkin. Keyingi masala Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining 2023 yil 1 yarmida jamoat xavfsizligini ta'minlash borasida amalga oshirilgan ishlar bo'ldi. Ma'lumot berilishicha, joriy yilda 6693 ta jinoyat sodir etilgan. Mutasaddining so'zlariga ko'ra, o'g'rilik jinoyati o'tgan yilgilarga nisbatan oshgan. Buni sabablarini o'rganib chiqqanimizda, hozirgi kunda fuqarolarimiz juda ham xotirjam yo'lga o'tib kalitni og'zida tashlab ketish, mashinani ochib qoldirib ketish holatlari juda ko'payib ketgan. Shunda bozor kirsak ham, aptekaga kirsak ham, uyga kechqurun kelsak ham, mashinasini ochib qoldiradi, og'zida kalitlari ham qoladi. 5-6 yil oldin shaharga mo'lik butkalarni qo'yib berdi. Ichida hali xodimlar yetishmovchilikda o'sha yonib turardi. O'sha atrofda shu narsalarni sergak tortib, tartib bo'lardi. Hozir hammasini yig'ishtirib ketganda hozir qolmadi, tashkilda bitta qoldi. O'zini oqlamadimi? Yo'q, uni hammasini yig'ishtirib ketganimiz yo'q. Uni qizil hududga o'tkazganmiz. Xuddi shunaqa hozir bilasiz, Toshkent shahrida 128 ta mahallamiz qizil hududga tushgan. Shu qizil hududdagi jinoyatchilikni kamaytirish uchun hamma kuch vositalarimizni prioritizatsiya qilamiz. Shuning uchun bo'lishi mumkin. Yana qaysi mahallada muammo bo'lgan bo'lsak, aytsanglar, biz uni o'rganib chiqib joyiga qo'yamiz. Shuningdek, deputatlar Toshkent shahrida yo'l harakati xavfsizligini tizimli ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi hisobotni ham tinglashdi. 5 yildan beri Alaskiy bozorga kirmagandim. Kecha kirib, kirganlarimga ming afsuslar edi. Katta-katta joylarga tayanchlar qilib qo'ygan, nimaga sizlar e'tiroz bildirmaysiz? Hammasini do'kon qilib tashlayapti. Odam yuraman degan joy yo'q, hamma yon mashina. Shunga e'tibor berib, sizlar e'tiroz bildiringlar bunga. Shundan so'ng deputatlar sog'liqni saqlash tizimida amalga oshirilgan ishlar bilan tanishdi. Hisobotda aytilishicha, yurtimizda tug'ruq soni ko'paymoqda, ammo bolalar shifoxonalarda, ularni davolash uchun o'rinlar yetishmayapti. Buning uchun mablag' ajratishga qarorlar chiqarilgan bo'lsa-da, ammo bu mablag'larning berilishidan darak yo'q. Sessiya davomida poytaxtimizda kambag'allikni qisqartirish va bandlikni ta'minlash, sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligini himoya qilish, yer uchastkalarini jamoat ehtiyojlari uchun ajratish bo'yicha olib borilayotgan ishlar bilan ham tanishdi. Gulnora Qoraboyeva, Rahmatilla Qudratov, yoshlar. Har yili kuz-qish mavsumi boshlanishi bilan turli sabablarga ko'ra aholi xonadonlarida sodir bo'layotgan yong'in, tabiiy gazning chaqnashi, is gazidan zaharlanish kabi ko'ngilsiz hodisalar insonlar hayoti va salomatligiga jiddiy xavf soladi. Bu kabi hodisalarning oldini olish maqsadida Jizzaxda ijtimoiy soha obyektlari va aholi xonadonlarining kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik holati o'rganilmoqda.
Dastlabki manzil Respublika ixtisoslashtirilgan kardiologiya ilmiy amaliyot tibbiyot markazi Jizzax filiali bo'ldi. Filialda kuz-qish mavsumiga binolarni isitish uchun markazlashgan isitish qozonxonasidan foydalaniladi. Qozonxonada jami 6 ta isitish qozonlari mavjud bo'lib, soz holda. Binoda elektr energiyasidan uzilishlar bo'lganda zaxira elektr generatori mavjud bo'lib, ishchi holatda. Mavjud 2 ta yong'in o'chirish qalqoni birlamchi yong'in o'chirish asbob-anjomlari bilan to'liq ta'minlangan. Viloyat perinatal markazida esa vaziyat biroz boshqacha. Kuz-qish mavsumi uchun ko'mir zaxirasi ajratilmagan. Markaz binosini isitish uchun 2 ta qozonxona binosi mavjud bo'lib, 6 dona isitish qozoni o'rnatilgan. Qozonxonadagi yoritish chirog'i himoya plafoni bilan ta'minlanmagan hamda markazning kir yuvish xonasidagi elektr sim va kabellari tartibsiz holda montaj qilingan. Loyihadan tashqari tabiiy gaz bilan isitiladigan pech o'rnatilgan. Binoda 2 ta yong'in o'chirish qalqoni mavjud bo'lsa-da, birlamchi yong'in o'chirish asbob-anjomlari bilan to'liq ta'minlanmagan. Markaz hududidagi 2 ta yerosti suv olgich nosoz holda, shuningdek hududdagi 50 metr kub hajmli yong'inga qarshi zaxira suv hovuzi suv bilan to'ldirilmagan va suv tortish nasoslari bilan jihozlanmagan. Ishchi guruh tomonidan aniqlangan mazkur kamchiliklarni joyida bartaraf etish choralari ko'rildi. Aholini va hududlarni favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish maqsadida kuz-qish mavsumida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda holatlarni oldini olish, is gazi bilan bog'liq holatlar, gaz havo aralashmasining chaqnashi bilan bog'liq ko'ngilsiz holatlarni oldini olish maqsadida bir qancha kamchiliklar aniqlanib, mas'ul xodimlarga nisbatan ushbu aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha muddatlar belgilab berildi hamda o'sha tegishli tashkilotlarni yuqori turuvchi tashkilotlarga axborotnoma va taqdimnomalar kiritildi. Ishchi guruh mavsumga tayyorgarlik ishlarini o'rganish maqsadida aholi xonadonlarida ham bo'ldi. Jumladan Sayiljoy mahallasida o'tkazilgan o'rganishlar davomida yakka tartibdagi aholi turar joylarda insonlarning hayoti va sog'lig'iga hamda yong'in kelib chiqishi mumkin bo'lgan 62 ta holatlar aniqlandi. Dudburonlarni g'isht bilan to'sish holati 14 ta, nosoz dudburonlar soni 12 ta, elektr simlarining nosozlik holati 11 ta hamda yong'in kelib chiqishi xavfi mavjud bo'lgan boshqa 21 ta holat aniqlanib, ushbu kamchiliklar hamkor xizmatlar bilan birgalikda joyida bartaraf etildi. Fuqarolar bilan profilaktik tushuntirish ishlari va uchrashuvlar olib borilib, eslatma bukletlari tarqatildi. Bu boradagi profilaktik tadbirlar davom etmoqda. Dasturimiz davom etadi. Bugungi kunda mental arifmetika bilan shug'ullanuvchi yigit-qizlar tobora ko'payib bormoqda. Bolaning aqliy rivojlanishida, tezlik bilan hisob-kitob ishlarini amalga oshirishida, tasavvurining o'sishida uning o'ziga xos o'rni bor. Mental arifmetika bilan shug'ullanuvchi Qoraqalpog'istonlik 4-sinf o'quvchisi xalqaro olimpiadada ishtirok etib, 1-o'rinni egalladi. Bu esa galdagi lavhamizga mavzu bo'ldi. Sabina, bugungi ilk topshirma taymiz va avval boshlab qo'yman. 71 + 11 + 81 + 34 + 20 + 31 teng 46. Durust. Sabina Berdimuratova Qoraqalpog'iston Respublikasining Chimboy tumanidagi 23 sonli umumta'lim maktabining 4 sinfida o'qiydi. 2 yildan buyon mental arifmetikani o'rganadi. Avakus degan shotimiz bor. Soni barmoq bilan islab ko'z oldima ko'z oldimizga keltiramiz. Soning shunday hisoblarni tez chiqaruvimiz kerak. Matematikaning ushbu yo'nalishi yoshlar tarbiyasida qanchalik muhim, u nimalarga o'rgatadi? Mental arifmetika birinchi navbatda bolalarimizning yodda saqlov qobiliyatini yaxshilaydi. Balaga bir narsani aytgan vaqtda ko'z oldiga keltirib o'rganadi. Burungi vaqtlari shotdan foydalangan do'konlarda tilakka qarshi hozir ko'plagan bolalarimiz telefon olib, telefondan hisoblarni chiqarib o'rganib ketdi. Bu ularning o'ylov qobiliyatini pasaytirib yotibdi, cheklab qo'yib yotibdi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, mental arifmetika faqat matematika fanida, balki boshqa fanlarni o'zlashtirishda ham muhim. Qahramonimiz joriy yil 1-oktyabrda Qozog'iston Respublikasida bo'lib o'tgan olimpiadada 1-o'rinni egalladi va Birlashgan Arab Amirliklarida bo'lib o'tadigan musobaqaga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Amina Qurboniyaz va Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar. Davom etamiz. O'zbek geologiya qidiruv aksiyadorlik jamiyati mamlakatimiz bo'ylab mineral xomashyo bazasini yaratish va rivojlantirish ishlarini olib boradi. Tizimga ilg'or texnika va innovatsion texnologiyalarning yo'naltirilishi mamlakatda foydali qazilmalar zaxirasini yaratishda samara bermoqda. So'nggi 9 oylik tahlillarga ko'ra, respublikada 15 tonnadan ortiq oltin, 30 tonna kumush hamda qimmatbaho metallarning xomashyo bazasi shakllantirilgani aytilmoqda.
Buning uchun aksiyadorlik jamiyati tarkibida Qizilqum, Hisor, Samarqand va Toshkent markaziy geologiya qidiruv ekspozitsiyalari tashkil etilgan. Mamlakatimizning sharqiy hududidagi Toshkent markaziy geologiya qidiruv ekspozitsiyasiga tashkil etilgan press-tur davomida ommaviy axborot vositalari xodimlari geologik tekshiruv ishlari bilan tanishdilar. O'zbekistonning mineral xomashyo bazasini yaratish, qazib olingan zaxiralar o'rnini to'ldirish bir necha bosqichdan iborat jarayon. Barcha ishlar esa dastlab O'zbek geologiya qidiruv aktsiyadorlik jamiyati markaziy apparatidan boshlanadi. Shunga ko'ra, press-tur ishtirokchilari avval markaziy apparatdagi zaxiralarni baholash hamda transport bo'limlari qimmatbaho metallar geologiyasi boshqarmasining faoliyatini kuzatdilar. Bu yerda obyektning xaritasini yaratish, geologik razvedka qilish kabi ishlar olib boriladi. Deylik, transport bo'limida avtotransport harakatlanishini monitoring qiluvchi dispetcherlik xizmati tashkil etilgan. JORC 2012 Avstraliya, Osiyo, jahon talablariga asosan ishlaymiz. Bugungi kunda 10 ta ekspeditsiyamiz, 4 ta markaziy ekspeditsiyalarimiz mavjud. O'zbekistonning barcha hududlarida geologiya qidiruv, razvedka va baholash ishlarini olib boramiz. Yangi konlarni qidiramiz, mavjud konlarni jahon talablariga asosan qaytadan baholab beramiz. Navbatdagi manzil Toshkent viloyatidagi Angren shahrida joylashgan Toshkent markaziy geologiya qidiruv ekspeditsiyasiga qarashli avtotransport bo'limi. Bu yerda xavfli yuk, odam hamda suv tashishga mo'ljallangan transport vositalari saqlanadi. Tog'li hududga moslashgan avtotransportlar dalalardagi geologiya qidiruv ishlariga xizmat ko'rsatadi. Bular Olmaliq dala ekspeditsiyasi hamda Sharqiy Qurama dala ekspeditsiyalari. Bugungi kunga qadar Sharqiy Qurama dala ekspeditsiyasi tomonidan qizil olma va chodak madan maydonlarida nodir va rangli metallarni geologik izlash va baholash ishlari 13 ta loyiha asosida olib borilmoqda. Bu tog'larda Mendeleyev jadvaliga kiritilgan juda ko'plab kimyoviy elementlar mavjud. Ular bizning milliy boyligimiz. Mana shunday foydali qazilmalarni yer qaridan qazib olishda esa O'zbek geolog qidiruv aktsiyadorlik jamiyati jamoasi mehnat olib boradi. Biz esa ularni burg'ulash ishlari bilan yaqindan tanishish maqsadida Toshkent viloyatidagi O'ngirlik kon hududiga yetib keldik. Mis oltin uchun burg'ulash ishlariga qaratilgan O'ngirlik kon loyihasi 2019-2024 yillarga mo'ljallangan. Bu chet el ilg'or texnologiyalarga asoslangan burg'ulash uskunasi. U orqali bir oyda 1000 paganometrdan yuqori burg'ulash ishlarini bajarish mumkin. Mazkur texnika yordamida 1200 metr chuqurlikkacha geologik o'rganishlarni olib borish imkoni bor. Dengiz sathidan 1.5 ming balandlikda geologiya qidiruv ishlarini olib boryapmiz. Qudug'imiz 800 metrgacha burg'ulash ishlari olib boriladi. Bu maydonimizda 50 ga yaqin ishchi xodimlar faoliyatini olib boryapti. Bu esa Toshkent markaziy geologiya qidiruv ekspeditsiyasiga qarashli laboratoriya binosi. Laboratoriyada asosan Olmaliq kon metallurgiya kombinatining xom ashyo bazasi yaratiladi. Zamonaviy dasturlar oltin, kumush, rangli metallar va turli kimyoviy elementlar uchun qilingan tahlillarni qisqa vaqtda sifatli bajarish imkonini beradi. Laboratoriya majmuamizda 4 ta sex mavjud bo'lib, ular birinchisi maydalash sexi, ikkinchisi bu probirni tahlil laboratoriyasi, uchinchisi spektralni tahlil laboratoriyasi, to'rtinchisi kimyoviy tahlil laboratoriyasi. Bu 4 ta sexda 52 ta xodim ishlaydi. ICP OIS'da 54 xil elementni aniqlaymiz. Kimyoviy tahlil laboratoriyasida 120 ming, 130 ming element apredilini aniqlab beramiz. Hududda shuningdek yoshlik bir konini o'zlashtirish ishlari ham qizg'in davom etmoqda. Mazkur izlanishlar yordamida Olmaliq kon metallurgiya kombinatining ishlab chiqarish quvvatini 4 barobarga ko'paytirish maqsad qilingan. Shahnoza Haydar va Jahongir Qosimov, yoshlar. Butun dunyoda suv tanqisligi global muammoga aylanmoqda. Bilamizki, aholining suv bilan ta'minlanganlik holati turar joylar va ulardagi turmush darajasining eng muhim ko'rsatkichlaridan biri. Ayni haqiqat, biroq hozirgi vaqtda aholining suvni tejash muammosiga beparvo munosabatda ekanligini ko'rishimiz mumkin. Xo'sh, yurtimizda suvni tejash madaniyati qay darajada shakllangan? Muxbirimiz bu borada mutaxassis bilan suhbatlashdi. O'zbekiston Markaziy Osiyo mintaqasidagi davlatlar ichida aholisi eng ko'p, suv resurslari esa eng kam hisoblanadi. Mavjud suv ehtiyojining 18%igina yurtimiz hududida shakllanadi. Qolgan 82%ga yaqin suv qo'shni davlatlarda shakllanib, Amudaryo va Sirdaryo orqali yurtimizga kirib keladi. Yurtimizda chuchuk suv hajmining qisqarishi tufayli suv tanqisligi va qurg'oqchilik xavfi sezilarli darajada oshmoqda. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, hozirgi kunda yurtimizda aholini markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlash bo'yicha zarur choralar ko'rilmoqda.
Bugungi kunda olib borilgan sayohat harakatlar o'sha xalqaro moliya institutlarining mablag'lari, mahalliy byudjetdan ajratilayotgan mablag'lar hisobiga bugungi kunda aholini markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlanganlik darajasi 74.9% ni tashkil etyapti. Hali aholining 25.6% vodoprovod suvini ichmaydi. Ularga ham o'sha markazlashgan ichimlik suvini yetkazish, sifatli, yaxshi bosimda yetkazib berishni suv ta'minot korxonasi o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Bugungi kunda ichimlik suvi masalasi global ahamiyat kasb etmoqda. Buning sabablari suv zaxiralarining kamayib borayotganligi, aholi sonining ortib borayotganligi va aholi tomonidan ichimlik suvi isrofini haddan ziyod ortib borayotganligida ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda ichimlik suvi bilan biz tomorqa sug'oryapmiz, transport vositalarimizni yuvyapmiz, asfaltlarimizni sug'oryapmiz, o'sha basseynlarimizni, hovuzlarimizni to'ldiryapmiz. Bu juda ayanchli holat. Ichimlik suvi faqat iste'mol uchun, ichish uchun aslida va qolgan o'sha xo'jalik ehtiyoji uchun ishlatiladi. O'sha choy damlash, ovqat qilish va hokazo va hokazo uchun. Lekin biz isrofgarchilikni haddan ziyod oshirib boryapmiz. Suv, ichimlik suvini tejashimiz kerak. Tejashni esa har birimiz ro'zg'orimizdan, xonadonimizdan boshlashimiz kerak. Bugungi kunda, demak, jami iste'molchilarimizning 67% suv hisoblagichlari bilan ta'minlangan. Shu o'rinda qolgan, demak, 33% iste'molchilarimizni, demak, hisoblagichi mavjud emas. Shu nuqtai nazardan biz tahlillar o'tkazganimizda suv hisoblagichi bilan foydalangan iste'molchilarning o'rtacha kunlik iste'moli 120-130 litr tashkil etadi. Hisoblagich foydalangan iste'molchilarimizda esa bu ko'rsatkich 300 litrdan oshib ham ketadi. Bu juda ham katta raqam. Ichimlik suvi isrof bo'lishining oldini olish maqsadida yurtimizda turli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Suvni tejash madaniyati hayotimizning ajralmas qismiga aylanmas ekan, bu yo'nalishda muvaffaqiyatga erishish qiyin. Surayyo Otayeva, Jahongir Qosimov, Yoshlar. Til, millat, davlat. Bu uch tushunchani bir-biridan ayro tasavvur qilib bo'lmaydi. Chunki har bir inson o'z ona tilida so'zlaydi, tafakkur qiladi. 1989-yil 21-oktyabr sanasida o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kun. Ushbu sanani har yili bayram sifatida keng nishonlaymiz. Bu yil ham sana oldidan joylarda turli tadbirlar tashkil qilinmoqda. Xususan, Vazirlar Mahkamasining Davlat tilini rivojlantirish departamenti tomonidan O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida turli vazirliklar va idoralar rahbarlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi, viloyatlar hamda Toshkent shahar tuman hokimliklarining davlat tili bo'yicha maslahatchilarining respublika seminari tashkil qilindi. Til nafaqat insonlar orasidagi aloqa vositasi, balki millatlarni bir-biridan ajratib turuvchi asosiy xususiyatlardan biri hamdir. Shunday ekan, har bir xalqning o'z tili bebaho boyligi, iftixori sanaladi. Mana til bayramimizni nishonlash arafasida turibmiz. Bu yil o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganligiga 34 yil to'ladi. Sanaga bag'ishlab tashkil qilingan tadbir avvalida turli vazirlik va idoralar rahbarlari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi, viloyatlar hamda Toshkent shahar tuman hokimlarining davlat tili bo'yicha maslahatchilari Adiblar xiyobonida ulug' mutafakkir Alisher Navoiy haykali poyiga gul qo'yib, so'z mulkining sultoniga ehtirom bajo keltirishdi. Bu bejiz emas albatta, chunki tilimizni Hazrat Navoiychalik hech kim bu qadar dunyoga tanitmagan va ulzotchalik katta ijod mahsulini avlodlarga meros qoldirmagan. Hazrat Alisher Navoiyning so'zdirki nishon berur ulikka jondin, so'zdirki xabar berur jonga jonondin. Insonni so'z ayladi judo hayvondin. Bilkim gavhari sharifroq yo'q ondin degan so'zlari insonni kimligini, qanday holatda ekanligini, uning millatini, uni tuyg'ularini, uning qalb kechinmalarini ifodalab beradigan asosiy narsa bu so'zdir. Navoiyning eng katta hissasi turkiy tilimizni, o'zbek tilimizni mana shu jahon minbarlarida yangrashi uchun eng katta poydevorni yaratib berdi. U bu tilning go'zalligini amaliy ham isbotladi, nazariy ham asoslab berdi. Shundan so'ng asosiy maqsadi davlat tili bo'yicha maslahatchilarning malakasini oshirish hamda faoliyatini samarali yo'lga qo'yishga ko'maklashish bo'lgan seminar ishi boshlandi. Unda ishtirokchilar o'zbek tilini yanada rivojlantirish va bu borada maslahatchilar oldida turgan dolzarb vazifalarni muhokama qildilar. Xususan o'zbek tilining asosiy imlo qoidalari, lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosining o'ziga xos xususiyatlari, normativ huquqiy hujjatlar loyihalarini lingvistik ekspertizadan o'tkazishning dolzarb masalalari bo'yicha fikr almashildi. Davlat tilini nufuzi va mavqeini oshirish uchun kerak bo'lgan. Bundan tashqari, buni ilm tili sifatida, badiiyat tili sifatida, mintaqalar aro muloqot tili sifatida
ve halkara mülakatları sıfatıda. Bunu obrosunu, itibarını kötüleriş meselesi. Bana bu aldığımızda durgan vazifeler buraya ekenliği kayta takidlendi. Her bir maslahatçı, her bir meneşe işken masul kişi özünü mehnat cereyanı devamında özü düşkegen muammalarını halkılış yolları, bunun yeçimleri ve bunlar hakkında yeterliyce tolakanlı, malakali maslahat oladı deyip rejalaştırılgan. Seminar davomida Respublika ijro etuvchi hokimiyat organlari ve xo'jalik birlashmalari markaziy apparatlarda tashkil etilgan sohaga oid yangi so'z ve zamonaviy atamalarning o'zbekona muqobillari yuzasidan takliflar ishlab chiquvchi atamalar bo'yicha ishchi guruhlar faoliyatini samarali yo'lga qo'yish masalalari atroflicha ko'rib chiqildi. Shahribonu Hojiyeva, Asror Ibrohimov, Yoshlar. Bir necha kun davomida Xitoyning Tayvan shahri taekwondo vita bo'yicha kattalar o'rtasida G6 tasnifiga kiruvchi Grand Prix turniriga mezbonlik qildi. Guvohi bo'lganimizdek bellashuvlar davomida O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zolari mamlakatimiz sharafini himoya qilishdi. Vakillarimiz musobaqani bitta kumush va 3 ta bronza medali bilan yakunlashdi. Shuningdek, musobaqa vitse-chempioniga aylangan Nikita Rafalovich kumush medaldan tashqari jahon reytingidagi ochkolari sonini 36 ga yetkazib oldi. Bundan tashqari bronza medallarga ega chiqqan Madina Nabonu Mannov va Ulug'bek Rashidov hamda Jasurbek Jaysunov esa 21:10 ochkoni o'z hisobiga yozib qo'yishdi. Siz eng so'nggi yangiliklar bilan yangi davrda tanishdingiz. Dasturimizdan o'rin olgan va boshqa qiziqarli xabarlarni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda ham kuzatib borishingiz mumkin. Omon bo'ling. Xayr.